Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan Mirzik 2018. Hammaga salom. Bugun sizlar bilan CS 2, demak, Counter Strike o'ynaymiz. Давай. Counter Strike. Hozir biz, sizlar kommentariyga yozasizlar kim zo'r o'ynashini. Birinchi Mirsayt Mirsik o'ynaydi, keyin men o'ynayman. Ko'ramiz kim uchun, kim zo'r o'ynashini kommentariyaga zo'r qo'yasizlar, xo'pmi? Spetsnaz. Spetsnaz birinchi qism bu deyiladi. Ancha yoqadi sizlarga va iltimos, like bilan obuna bo'lib qo'yinglar. Ведь biza endi blogerlikka boshladik. Men emas endi, ukam Mirsik 2018. Ha, xo'p. Qaysi avtomat yaxshi otadi? Kommentda yozib yuboringlar, lekin mana bu avtomat вообще zo'rda. 100 talik. Bittada tugatib yuboradi. Bittasi. Bittada. O, yaxshi. Kim zo'r o'ynashini ko'ramiz. Men ancha bo'ldi ekan beri o'ynamagan. Men o'zi ko'pincha men Standoff 2 o'ynayman. Sizlar ham yozinglar. Sizlarga qaysi yoqadi? Counter Strike yoki Standoffmi? Lekin menga Standoff sal qiziq bo'lyapti. Voy, uni otib qo'yadi hozir. Anta bor labirint orqasida kim chiqib ketsa hech kim. Bu yaxshi. Mana kim turgan ekan. Do'sting ekan. Ot tashlach. Ma, Все, yetdinglar. Spetsnaz победили. Endi do'stlar, endi men o'ynayman. Hozir ko'ramiz sizning qancha mahorat. Men, ishoninglar, ancha bo'lib ketdi o'ynamaganimga. Lekin siz menga o'rgatgansiz-ku. Ha. Hammasini bittada yo'qotyapsiz. Voy. Yo'q. O'qidigim ekan. Sakkiz. Sakrashim esimdan chiqib ketibdi. Men o'zi sakrolmayman. Yetdikmi? Shunda. Bo'lmasa ketdik. Tushunmadim. Do'stlar bilan ko'raman. Abi, nechta odam qoldi? Uchta ekan. U qayerdaligini tushunmay qoldim. Qo'yir o'rta. Voy. Voy, Avtomat anu, tushunmay anu, qoldim. antam. Ha, anu tepadan ham bor ekan. Ko'rdingmi? Voy. Крыса lar. Ana chiqib keldi. Крыса lar, крыса larmi? Nechinchi o'rindamiz biz? Spetsnaz. Mirshik birinchi o'rin. Zo'rku. 11-1. Qani? To'xtang. Mana buni olib turamiz. Mayli, yana ko'ramiz. Hozircha ko'ryapsizlar kim Ey, o'tayotganini. sanlar. To'xtang. Menga o'zi akr yoqadi. Akr 47. Nima bu g'alati avtomat. Ne, zo'r ekan. Voy, hammasi yon. Sizda qalqon yo'q. Oy. Qalqon bor bo'lsa otolmaysiz. Otolmaydi. O'q kam bitmasa ketar ekan. Olgan avtomatim yaxshi. Tak. Короче, agar to'xtab tur. Короче, Mirsik zo'r o'ynasa, bir yozib ketasizlar. Men zo'r o'ynasam, ikkini yozib ketasizlar. Endi sangalik. O'ynab ko'r. Men hammasini yirtaman 100%. Mana shu joydan yirtaman. Hozir, do'stlar, mana shu avtomat zo'rda, bittada o'ldirib yuboradi. Balki. Kommentda yozasizlar, yaxshi o'ldiradi, yaxshi o'ldirmaydi. Men unchalik bilmayman. Qani ko'ramiz. O, assalomu alaykum. Mani kutish. Ha, yozib qo'yinglar. Yomon. Snayperda sen yaxshi ekansan-da. Snayperda birinchi o'rinda turaman men. Ya, lekin mana shu joyda, ey, o'rtoqlarim bittada yuttirib yuborishdimi? Men yutqizmadim lekin. Bittasi Endi mana shuni o'ynaysanmi? Ha, mana shu avtomat zo'r ekan. Yaxshi o'tirib ol, o'shanda yaxshi Yaxshi. o'tirib o'tdi. Mana shu o'lmasa bo'ldi. Ye. O'tdi. Ey, men senga bittasi ko'rsataymi? Qara. Mana buni bosdi. Endi qara. Pistolet o'rasanda, zonasi qara. Bitta sakraysan. Hamma yoq tekshirasan. Kim bor, kim yo'qligini. Ko'rdingmi? Keyin tez mana bu uyga kirib olsang bo'ladi. Ana, ko'rdingmi? Ana, mana shu yerda bor ekan. O'rtog'im o'ldirib yubordi. Ha, o'rtog'im o'ldiribdi ostin. Endi sakramayman. Короче, tushunmay qoldim. Mirsaidova, mana bu yerga tiqilib qoldim. Endi chiqolmayman. Siz o'tirib olgansiz. Hozir lekin ko'rmayman hech qayoqda. Yoki o'rnini. Bering, Bu men man do'stlar ekan. Men chiqolmayman cho'tib bu yerda. Rauf. To'xta, men tushundim. Pichoq ol, keyin sakrab ko'r. Voy. Давай. Qo'yavering. Чё-то qayerdaligini tushunmay qoldik, ey. Keyingi raund bo'lsin, o't olamiz. Ikkita qolibdi, demak ular anta. Bitta qolibdi. Yutqizishini bilib turibdi-yu. Nimaga chiqib ketmaydimi o'yindan? Chichib qo'yadi. Biza bo'lganimizda biz yutardik. Chunki bilmayman. Balki yutardik. Chiqolmay qolyapsam. Mana shu raund bo'ldi hozir. Ber endi men o'ynab ko'raychi. Hozir ko'ramiz. Kim bu manimcha oxirgi raund bo'ladi. Ha, manimcha bilmayman. Mana shu avtomat menga 100%. Qani? Tushunmay qoldim. Ha, yetmay qolibdi rostdan. Pulimiz yetmabdi. Mana shu tovoqlarni yo'q pulimiz ko'payadi. Uy kirish, uy kirish, uy kirish. A, siz oldinga bormagansizda. Saqla, saqla. Qara, yana shunaqa qilib qilamiz. Ay, o'libdimi? Qani? Qayerdan otyapti tushunmay qoldim. Suv mana shu. O'ldirdik, ishonmasang. Qilib bo'lmas. Bular ham Uchinchi raundda. U ikkalasini ham. yaxshi. Bo'lmasa, endi kommentariyaga yoza olasizlar, kim zo'r o'ynashini. Hammaga xayr. Xayr. Uchinchi.